U 19 yoshda, ammo allaqachon barcha Yevropa gigantlarini hayratga solib qo'yishga ulgurdi. Uning maydonda ko'rsatayotgan fantastik o'yini siz u bizga Neymarning futbolga qaytib kelishidek tuyulmoqda. Tanishing, Desire Doué. 2005-yilning 3-iyun sanasida Fransiyaning Angres shahrida oddiy oilada, oddiy hayot tarzida ulg'ayadi. U Fransiyaning yangi futbol durdonasi. U atiga 19 yoshda va PSJdagi debyut mavsumida 12 ta gol va 8 ta assistentni amalga oshirdi. Raqamlarga keladigan bo'lsak, kattalarnikidan-da yaxshiroq. Unda texnika bormi? Bor. Tezlik bormi? Bor. IQ bormi? Bor. Unda hammasi bor. Aynan zamonaviy futbolda ishlaydigan barcha jihatlar unda mujassam. Bu yigit nafaqat futbolning kelajagi, buni u hozirning o'zida isbotlamoqda. Desire Doué. Bu ismni eslab qoling, chunki Lamine Yamalga ko'rsata oladigan yagona raqobatchi mana shu yosh fransuzdek tuyulmoqda. Eng sifatli va qulay narxdagi futbol formalarini esa Futbol Formalari.uz onlayn magazinidan xarid qilishingiz mumkin.